Tinchlikmi, nima gap? Ber dedim. Kunda janjallashib, oilangda halovat bo'lmasa, turmush o'rtog'ingni hurmatini qilmay bilganingcha yashasen. Bunaqa oilani nima keragi bor? Dadajon, siz unaqa jiddiy tushunmang. Biz shunchaki Hey, men turmush, oila to'g'risida hamma narsani jiddiy tushunaman, tushundingmi? Ering bilan arazlashib, kunda kunora ko'chkoroningni ko'tarib bu yoqqa kelib o'tirganingdan ko'ra birato'la ajrash, qutulasan. Mana shu yerda yashayverasan. Sal og'irroq bo'ling, dadasi. Hali yarashib ketishadi. Yarashtirib nima qilasan ikkalasiga jabr qilib? Baribir janjallashadi. Undan ko'ra farzand bo'lmasdan oldin ajrashsin, qutuladi. Bechora kuyov ham ikki o'rtada qiynalib ketdi. Dadajon, men ajrashmoqchi emasman. Unaqa gaplarni gapirmang. Voy qiz, eringni norozi qilib ostona hatlab ko'chaga chiqdingmi? Farishtalarning la'nati yog'iladi. Biz senga mana shuni tushuntira olmadik shuncha paytdan beri.